Do'stlar, bugun Toshkent City'da mana o'tkirchilik bilan ko'rishdim. Qalay o'tkir aka? Assalomu alaykum. Barcha qarsaklarimiz Obidjon Nasriddin. Yo'q, adashma, Ortiq Sultonov aka. Qiyos Voytoy mana. Qiyos Voytoy mana. Juma Nazar aka, rahmatli. Astag'firulloh. Assalomu alaykum. Nima mana qovas? YouTube'kami? YouTube'ka. It ekansan. Do'stlar, sizlarni o'ylab video olsam, it ekansan deb. Xo'ja TV YouTube kanaliga ham o'tinglar da, bundan zo'ri bor. Hozir boshda davom ettirib ketaman men. Akalar bitta mana shu o'rinlar. Bo'ldi, chans, chans. Obshiy tushib olamiz. Keling, o'tiring. Ha, keltim bo'lsinmi, fon. Bo'ldi. Obshiyda. Mana Toshkent qanaqa chiroyli bo'lib ketgan, mana bizni butun dunyodan kuzatayotganlar, mana qaranglar, Toshkent City mana bunday narsada qurilyapti. Bu qanaqa zidaniyamiz? Mana katta targ'ovat sentri chiqyapti, eng katta Toshkentdagi. Mana Hilton, bu dunyoning ustida. Mana Hilton yonidagi zidaniyalar bitay deb qo'yib, boshqa chiroyli bo'lib ketibdi-a. Avval bitta o'zi turardi. Ularni butishyapti, obi tushyapti. Siz nimasiz? Nestonni qaranglar, Amerika bo'lib ketibdi. Yerda qarab turib yeyish. Abbos, siz yoshligingizdan shunaqa ahmoqona fikrlaysizmi? Yaqinlardan beri shunaqa bo'lib qoldim. Endi nimadir qiziqarli. Bilasizmi nima? Bilasizmi nima? Yoshligidan ana videoni qo'yib yuborasiz. Shunda kallasiga bunday qo'la tegib ketadi. Voh. Ashyoy ham qolsin-da, keyin qo'yasiz videoni. Kulgiliroq gapim gapiring, Abbos. Bir kuni bitta chol yoshligida o'lib qoldi. Nechi yildan beri aytasiz shu narsani? 12. Sal ustida. Yangiligimiz bor. Yangiligimiz bor. Ha, samarlar kelyapti ekan endi. Malades. So'ra. Hayron qoldim. Do'stlar, mana 20 mingdan beri rasmiy tushyapmiz. 20 mingdan stakinga beramiz. Semiribman-da, bitta qaranglar. Hayot yoqibdi-da. Do'stlar, salomat bo'linglar. Videoga like bosinglar, podpisasi qilinglar. Yana ham qiziqarli videolarni joylashga harakat qilaman.